Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'ilar bir ikki hayit. Yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam, topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi, qalbimiz kabi. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi? Foyda berarmikin imtihonda ham? Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin af etarmi Robbim, Xudoyim, bir umr g'oz turgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr, muhabbat. Oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat, u emas, o'zimiz shakkohlik qildik. O'tkinchi hislarga berildik chunon, qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qani san uyg'ongin, ey oqil vijdon. Janoza o'qilar bir kun bizga ham.